Ko'pchilik mijozlarimiz talabiga binoan Toshkentda yangi filialimiz ochildi. In the in the Rovat Star Trans kompaniyasi sizlar uchun yangilik qilishda davom etadi. Shakman X5000 подушный тягач lar va resorli dayun hamda подушка li dayun тягач lar sotuvda siz uchun tayyor. Bundan tashqari, бортовой Changan hamda 6 tonna yuk ko'tara oladigan Shakman elektrofurgonlari sotuvda tayyor, bemalol ko'rib, kelib test drive qilishingiz mumkin hamda siz o'z ish faoliyatingizga mos darajada xohlagan texnikangizni xohlagan o'zgartirishlar bilan mana shu yerga yoki Buxoroda joylashgan ofisimizga tashrif buyurib, заказ berishingiz mumkin. Ya'ni o'z fikrlaringizni inobatga olib hamda biz bilan fikr almashgan holda baquvvat texnikalarni xarid qiling. Bundan tashqari, оптом narxlarda siz ishlatayotgan texnikalar uchun og'ir tonnalarda sinovdan o'tgan, keyin esa dilerlikka olingan 5 ta brendning rasmiy dileri Rovat Star Transga tashrif buyuring. Kamirli hamda beskamir shinalar barchasi og'ir tonnada sinalgan, siz sinashingizni keragi yo'q. Demak, Rovat Star Trans kompaniyasi sizlar uchun o'z texnikalarini va siz ishlatayotgan texnika uchun maxsus motor moylari va hamda gepavitlar, bundan tashqari esa og'ir tonnada baquvvat texnikalarda ishlatib ko'rilgan shinalarni taqdim etadi. Pastdagi raqamlar 24 ga 7 aloqada. Esingizda bo'lsa, тентовка larga скидка bergan edik, soni chegaralangan, juda ham kam qoldi, oz qoldi. Ulgurib qoling, 21 ming dollardan hamda 22 ming dollardan тентовый konteynerovoz полуприцеп lar ham kelib ko'rishingiz mumkin. Manzil: Toshkent metall zavodi ro'parasi. Kutib qolamiz. Rovat Star Trans: sifatli, ishonchli va samarali.